Hammaga bo'ladi, sizlar bilan yana man Shako MX, ya'ni Shako bilan Mahito kanali. Bolalar, Mahito bilan hali ololmayapmiz. Keyinroq olamiz. Eltiboy bilan chiqqan videolarni ham ko'rib boringlar. Biza bugun mana bu uyni mana shu uyimizni ta'mirlaymiz bo'lmasa hozir. Tak, ishtonimizni ko'timizga kiyib olib, endi bu yerga chiqib olish kerak. Bizaga bolta kerak. Tak, biza hozir bolta yasaymiz. Verstакni manimcha ko'p qo'ya olamiz. Tak, bolta va ibi. Kirkaga kirkam bor ekan. Tak, tez-tez olib tashlab bo'ldi, chiqib olamiz. Bile. Tak, endi g'ishtlarimizni qo'yib olib tez-tez bu shunaqa tagida. Hozir uzr bolalar, bir ikkita muammolar bo'lib qoldi. Hozir nima qilib yubordim? Nima qilib yubordim? Короче, yana daraxt topib kelishga yubordim. Sizlar man Eltiboy bilan olgan videomni sizlar o'shanga kirib like bilan bomba qilib tashlanglar nimani? Like bilan onangga rahmat. Ota-onangga rahmat sana creeper qilgan. Daraxtimizni choq-choq, poq-poq qilib daraxt terib olamiz. Bizga endi bir stak kerak. De, zerikarli. Pichiq-pichiq qilsam yana o'sib qolmasmikan? Qilib ko'raman. Pichiq. Assalomu alaykum, bratim. Onangga rahmat. Ma basharangga qo'lim. Ota-onangga rahmat, ota-onangga. Ha, bu yerdan qochamiz, bo'ldi biza. Ketdim men bu yerdan. Hozir bular inasini ko'rsatib yuboradi. Hammani. Uyga tez-tez kirib olmasam bo'ldi. Tamom. Ye. Endi nega kutish kerak? Ikki keldi manimcha bu kirsa. Manangga rahmat. Otangga rahmat. Otangning og'ziga rahmat. Yo, ota-onangga rahmat. Yo'qmi bular? Tezda non yasab olmasam. Nonim qani mani? Mana ekan. 4 ta non. Okay. Ma beparosat uni tushirib yeydi ekan bu beparosat. Mana shu patologni patologni buzib patologdan o'tamiz. Harib demoqchi edim. Hariblar otadi hozir. Tez tez tez. Buni tez tez qilamizda. Bo'ldi, tamom. Bu nimaga qo'yman? Ha, bu balkon. Короче, bang bo'ldi, bang. Jitilli o'ynab yotishini qaranglar. Jitilli! Hozir oldiga tushamiz. Ma, jitil qalaysan? Ha, qalaysan. Yaxshimisizlar? Qandaysizlar? Nima qilyapsizlar? Ko'tinglar qichyapmi? Ha, ko'timiz qichyapti. Mana bu jitil bir odam keldi-da, ko'timizga burch tiqib ketdi, burch. Ko'timiz achyapti. Unda suvga yuvor ko'tingni. Bor yuv hammang ko'tingni suvga. San ham yuv. Davay, san. Bo'ldi, bratishka, ko'tim achimayapti endi. Ko'ting achib ham ko'rsang, boltamni tiqaman. Ko'ting ko'rsat. Ko'rsat. Sani deb hozir YouTube'im ban bo'lib ketmasa bo'ldi. Ban bo'lmaydi, qo'rqma. Enangga rahmat. Zepel, zepel, zepel. Pel pel pel. Mana shu bratishkani o'ldirib olish kerak. Bo'ldi, endi biz o'tin teramiz. Tez tez. U olma tushibdi. Mana shu terib tashlaymiz. Hozir. Tak, yomg'ir yog'ib yubordi. Hozir mana shu chiqib olsak, tez-tez daraxt chopib, tez-tez ishlashim kerak. Bugun mana shu videoda ikkinchi qismda uyimni tamomlab qo'yishim kerak. Bo'ldi. Tak. Krisa. Biza krisamiz emas. Nima deyapman? Vot deyapman. Короче, ashni olib bo'lib ketdi-yu. Tez shipirib olish kerak mana shu uyni. Krisalarchi. Biza krisa emasmiz, lekin krisalarcha o'g'irlaymiz. Jitellarni yana ko'ti qichayapti o'xshaydi. Ko'chada ham yomg'ir yog'ib yubordi ko'tiga. Toza tabiat. Ne loy qilyapti mana bular. Loy qilyapti mana bular. Ko'ti bilan. Besharang oyog'i masalan. Mana bu nima qilyapti bu? Voy, jitel, ko'ting qichimayaptimi? Ya. Ket yubordi. Bizaga daraxt bossa shunda nechta daraxtimiz bor? 14 ta. Tez-tez qilib tashlashim kerak. Yana mana bitta ikkita yetmay qoldi, shuning uchun borib olib kelamiz. Hey. Oppa. Bu yerda yana zina ham qurish kerak. Buni olib tashlab hozir yana 5-6 ta daraxt olib kelsam, zina qurib tashlaymiz. Hozir tezda borib olib kelaman men. Palakat ustiga usti mana boltam ham sinib qoldi. Endi shaxtaga tush, temir top pish kerak. Bu 3-qismda bo'ladi albatta. Hozir bizga kum kerak, kum olamiz. Daraxt olib bo'lganimizdan keyin kumga qarab go unda. Buni ham yo'qotib yuborish kerak, shuning uchun bitta chiqib kirmasam bo'lmaydi, yo. Tez tez olib, iya, ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Ishqilib aytgancha hozir biz jonli efir olamiz. Jonli efirga kiringlar. Jonli efirga car parking o'ynaymiz, car parking. Mana shu hozir videoni qo'yaman. Qo'ygandan keyin baribir bitta odam ko'rsa kerak, 1 minut, 2 minut ichida darrov kiringlar jonli efirga. Efirga omadni qichig'i, menda omadni qichig'i. Hech qanaqa nima emas, nima? Voy bil. Hech qanaqa mayli. Hech qanday shantashlik bir non yuboramiz. Chunki bu omad deyiladi bolalarim mana. Botni belgilab qo'yish kerak mana bular. Kelib olib ketaman. Keyinroq o'zi boya aytib turuvdim-da. Temir kerak deb. Boya aytib turuvdim-da. To'xta. Menda кирка bor-u. What is that? Yomon zo'r bo'laman-da. Elementarimga qaramasdan turib xulosa chiqaraman. Hozir ko'rib qoldim. Mana bu yerga ish ko'p qo'ydim. Кирка olib buzib turibman. Omadni qaranglar, omadni qichig'i keldimi? Bala. 1 soat. Okey. Da Fontali deb aytib o'tirmasak o'lib qolaman hozir. Bo'lmasam tez-tez shipirib olib olamiz. Hozir o'laman. O'lmadim. Tirikman. Oy, omad. Endi bu omad. Просто omadga qaranglar, yana chiqdi. To'xtanglar deb o'tdi, suvdan tozalab yuboramiz. Menda nima bor? Yer olib. Menda yer bor. Keyin boshqa bu bor ekan. Mana shu tozalab yuboramiz. Demoqchidim, lekin cho'kib o'tibmiz. Bo'lmasa o'zim yopib yuboraman. Ye bo'ldi. Yopdim. Nihoyat tez-tez shipirib olib ketamiz endi bu yerdan. Agarda videomiz qiziq bo'layotgan bo'lsa, albatta kanalga podpiska va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Albatta bundan ham qiziqroq videolarimiz chiqadi. Albatta mana. Tak endi bizda bo'ldi. Bu yerdan ham chiqmasa bo'ldi, suv yo'q. Bo'ldi, shipirdik bu yerdan endi. Kechqurun bo'lib ham qolibdi. Bo'lmasam chiqib hozir uyga borib, keyin videomni yoqaman. Bo'ldi, qaranglar, hozir bizada ikkita variant kelyapti. Menga Eltiboy aytyapti. Contra o'ynaylik deyapti yoki PUBG o'ynaylik, PUBG Lite deyapti. Men aytyapman, car parking o'ynaymiz deyapman. Voy deyapman. Sizlardan so'rasak, nima o'ynaylik? Car parkingmi yoki nima? Counter yoki PUBG Mobile emas, Lite. Chunki bizda hozir mobile yo'q. O'zim ham PUBG o'ynamayman вообще-то. PUBG o'ynardim avvallari. Sizlarga PUBG yo'qsa, men PUBG Mobile ham o'ynayman jonli efirda. Albatta bu videoni tagiga yozib qoldiring, men o'ynayman albatta. Bu videoni tagida ko'ramiz. Izohda like bossanglar, PUBG Mobile, comment, car parking, counter alasa, counter uyam like, mayli. Ukam mazza qilsin. Boshda 16 ta temir olibmiz. Bizga nima kerak? Ha. Bizga shisha kerak. Steklo. Bo'ldi. Endi buni bo'lishini kutamiz. Bo'ldi, shu payt Shokum Mix kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Albatta bizning maqsadimiz birga hozircha agar sizlar obuna bo'lib tursangiz zo'r videolar chiqadi. Bizga bu bir podpischikni sizlarga videoda 5 podpischik yoki 6 ta podpischik qilib berishinglarni so'rardim. 10 tami podpischikani bosinglar. Bo'lmasam videomizga qaytdik. Mana hamma yurman, tinchgina kuttirishga qo'y. Steklolarimiz bo'ldi va yana 5-6 ta qo'yamiz va steklo qo'yib chiqamiz hozir. Ya'ni oyna. Bizda nechta? 10 tami? 10 ta yetmasa kerak. Kerak. O, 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 kimlar, o. Tez-tez qo'yamiz. Qo'l, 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 qo'lim.